E'zoza, Sarvinoz ko'rmadingizmi? Yo'q, ko'rmadim. Voy! Sarvinoz, nima qilyapsiz? Man ustimdagini ko'ryapsizmi? Hmm? Nechi puldi polis? Sizdachi, ikkitami? 100 000 ekan mana shular. Qarindosh urug'imni yig'ib sekin mana shularni olsammikin deyapman-da. O'shanga hech kimga yetmay, hop shu yerdaligimman. Milliy kiyim 2025-yil trendda bo'ldi. Mumtoz hech ham trendda qolmasligi uchun sizlar uchun mana shunaqa двойка lardan keldi, qizlar. Ko'rishingiz mumkin, расцветка lari juda ham ko'p. Размер lari standart, standart bo'lgani uchun башмерка размер dagi ayollarga bemalol keladi. Ko'rishingiz mumkin, посадка lar juda ham keng ishlangan. Рубашка larga gap bo'lishi mumkin emas. Narxini aytadigan bo'lsam, sizlar uchun 100 ming so'mdan qo'yib yubordik. Tezroq kelib xarid qilmasanglar, voy, ulgurmay qoldim desanglar, keyin o'tmaydi. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz mavjud. Sizlarni do'konimizga kutib qolamiz.